بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرمتلي يرتاشلر. bugungi إرفان كورساتو مزنين نوبتتكي قصانده ياشلك غنيمت mavzusida siz azizlar bilan suhbatlashamiz zero muqaddas dinimizda inson umrining nechog'lik vaqtining qadrli ekanligiga yetarlicha bayon qilib berilgan chunki alloh subhanahu va taolo insonga bergan eng katta ne'mat hayot umr ne'mati hisoblanadi mana bu ne'matni qadrlash bu ne'matdan unumli foydalanishlikka dinimiz buyuradi chunki bu alloh subhanahu va taoloning bergan ne'mati bizni alloh haq subhanahu va taoloni rozi qiladigan amallarga sarflashligimiz uchun chunki qur'oni karimda alloh haq subhanahu va taolo insonga berilgan bu ne'matni nima uchun sarf qilishligimizni bayon qilib berdi jumladan azu billahi minash shaytonir rojim bismillahi rohmanir mauta والحياه g'fr sadoqollohu azim ya'ni u sizlarning qaysi biringiz chiroyliroq yaxshiroq savobliroq amallarni qiluvchi ekanligingizni sinashlik uchun sizlarga o'lim hamda hayotni bergan zotdir u aziz qudratli va g'ofur kechirimli bo'lgan zotdir deb alloh taolo bayon qilyapti ushbu oyati karimada demak bu, bu bizlarga berilayotgan ne'mat faqatgina yaxshi amallarni qilib mana shu hayotda bir chiroyli iz qoldirishligimiz uchungina berilgan ne'mat ekanligini har birimiz anglab yetmoqligimiz lozim bu borada insonga berilgan ne'matlarning ichida bir chiroyli bir o'xshatma keltiriladiki xuddi fasllarga o'xshatilib insonga bering yoshligi xuddi bahor fasliga o'xshatiladi bahorda giyoh unadi o'sadi xuddi shunday insonga berilgan umrning yoshlik qismi ham bizni bu dunyoda baxtli saodatli yashashligimiz uchun kerakli bo'lgan ilm olishligimiz tarbiya topishligimiz kerakli bo'lgan e, kasb hunar egallashligimiz uchun bu davrdan foydalanishlikka ham alohida urg'u beriladi chunki yoshlikda qilingan ilm pishiq bo'ladi mustahkam bo'ladi bir umr yodda qoladigan bo'ladi yoshlikda olingan kasb yoshlikda olingan odob insonga bir umr hamroh bo'ladi hayotdagi har xil sinovli kunlarda ham mashaqqatlarda ham kengchilik xursandchiliklarda ham mana bu olingan yoshlikda olingan ilm kasb hunarlar albatta inson uchun juda foydali bo'ladi shuning uchun nafaqat ilm hattoki ibodatlarimiz ham keksalikdagi qilingan ibodatlarga qaraganda maqbul bo'ladi chunki yoshlikdan bir kasb egasi bo'lsak o'rgansak bu vaqtda inson sog'lom bo'ladi bu vaqtda baquvvat bo'ladi bu vaqtda inson shijoatli bo'ladi g'ayratli bo'ladi har tomonlama ilm kasb hunar egallashlikka bu yoshlikda insonni yetarlicha imkoniyatlari bo'ladi shuning uchun ham dinimiz alohida yoshlik insonning umrining yoshlik qismiga katta e'tibor qaratgan bu borada hazrati payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan ibn abbos roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadis sharifda payg'ambar alayhisalom shunday deganlar siz besh narsani besh narsadan avval g'animat biling qarilikdan avval yoshligingizni kasal bo'lishingizdan avval salomatligingizni faqirlikdan avval boyligingizni bir ishga mashg'ul bo'lmasdan avval bo'sh vaqtingizni va o'limdan avval hayotligingizni g'animat biling deb janobi payg'ambar alayhissalom bizlarni yoshlikni g'animat bilishlikka chaqirdi undadi boshqa bir hadislarida rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday deganki kuchli mo'min kuchsiz mo'mindan yaxshiroq va Ta alloh taologa sevimliroq dedi bugungi kunda biz kelajagimiz bo'lgan yoshlarimizni tarbiyasiga ham katta ahamiyat berishimiz lozim bo'ladi bu borada yoshlarimizga chiroyli bir dinimiz tavsiyalarini bir eslatmoqchimizki yoshlikni g'animat bilaylik bugun taraqqiyot rivojlandi ayniqsa virtual olam deydi internet olami juda taraqqiy etdi ko'p holatlarda yoshlarimiz mana shu oltindan qimmatli bo'lgan vaqtlarni mana shu internetlardan foydalanib vaqtini qadriga yetishmayapti bu e, katta bir xato azizlar shuning uchun ham yoshlarimiz internetdan ham unumli foydalanishimiz kerak bu ham alloh taoloning bizga bergan katta bir ne'mati deb bilishligimiz kerak faqatgina ilm talabida kasb hunar talabida yaxshilik talabida internetdan foydalansak biz uchun muhim kerakli ma'lumotlarga ega bo'lamiz yoshlikda e, ko'proq kitob o'qiylik kitob uh, bizga doimo hamroh bo'lsin doimo o'sha uh, yoshlikda bir chiroyli tarbiya olaylik tarixga nazar tashlasak qur'oni karim oyatlarini o'qib ma'lumotlarga ega bo'ladigan bo'lsak janobi payg'ambarlarimizning barchalariga oshu payg'ambarlikdek katta vazifalar ham o'sha yoshlik davrida berilgan bu bejizga emas chunki boya aytganimizdek yoshlikda inson har tomonlama sog'lom bo'ladi yoshlikda inson kuch quvvatga ega bo'ladi har qancha ilm olishga har qancha kasb hunar egallashga imkoniyati go'zal bir vaqt bo'ladi shuning uchun ham dinimizda bu vaqtni qadrlashga nihoyatda ahamiyat beradi mashhur sahobiylardan abdulloh ibn abbos roziyallohu anhu aytadilarki alloh taolo o'z payg'ambarlariga bu ulug' vazifani aqlan va jismonan kuchga to'lgan yoshlik chog'larida in'om qildi deydilar shuningdek olimlarga ham ilm yoshlik chog'larida berildi degan ta'riflarni beradilar aslida xuddi shunday azizlar so'zimizni xulosa qismida siz aziz yurtdoshlarimizga ayniqsa kelajagimiz bo'lgan siz aziz yoshlarimizga yana bir bor bu oltinga e, teng bo'lgan vaqtimizni qadrlashlikka chaqiramiz janobi payg'ambar alayhissalomdan so'radilarki yo allohning rasuli qanday inson yaxshi inson edie shunda rasuli akram sollallohu alayhi va sallam javob bergan ekanlarki sizlarning oralaringizda yaxshilaringiz odamlarga ko'proq foydangiz tegadiganingiz dedi shunday ekan odamlarga bugun ko'proq foydamiz tegsin odamlarni rozi qiladigan odamlarni qalbiga bir xursandchilik ulashadigan insonlarni og'irini yengil qiladigan uzog'ini yaqin qiladigan mashaqqatini aritadigan yaxshi amallarga sarflasak umrimizni ayniqsa buning uchun yoshlikda kerakli bo'lgan e, ilm kasb hunarga egallasak albatta hayotimiz mazmunli bo'ladi chunki allohning roziligi payg'ambarimiz ta'riflari bilan aytganda xalqimizga e, yaxshilik qilishlik bilan yaxshi amallarni qilishlik bilan bo'lar ekan azizlar alloh taolo bu borada barchalarimizni o'zining yaxshi inson bandalari qatoridan qilsin umrimizni g'animat bilishlikni har bir daqiqamizdan keraklicha foydalana olishlik imkoniyatini alloh taolo hammalarimizga nasib qilsin bu borada alloh subhana va taolo barchalarimizni doimo to'g'ri yo'lda sobit qadam qi'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh